tezroq yurgin. Ha, shunaqa. Nima yoqqanim o'chirib qo'yding shekilli. Yo'q, hozir mana yo'q-ku, hozir уже olyapti. Qanaqaligi? Komil edi. Hammaga salom. Salom. Bugun yangi vlog olaman, наконец-то. Наконец-то yangi vlog olaman. Hozir o'qishimga boramiz. O'qishimda bitta zo'r narsa tayyorlab qo'yganman sizlarga hammalarga. O'shanga o'qishga olg'an. Hozir men qora kombinezondaman. Qora kiyim kiyish kerak edi bugun. Va o'shanga hozir tayyor bo'lib ketyapman. И oyog'imda kablok. Mana hozir biz keldik. Men hozir teatrga qatnashyapman. Spektakl ko'rsatamiz bugun. Spektakl ko'rsatamiz bugun и fransuz tilida. Yarim fransuz tili, o'zbek tili ham bor и английский язык. И сцена, необычная сцена. Biz mana shunaqa kichkina grimyorkada qo'yamiz. Juda интересный joy. Yerni pollarni qilganmiz. Paket qilganmiz, чтобы cho'tqirlik o'tadi. Bunga o'xshaganlar. Va shunga hozir bu meni gruppamdagilar. De hozir bir yarim soatdan keyin уже spektakl boshlanadi. Ko'ringlar, ko'rsatamiz spektaklni. Так, biz hozir repetitsiyani qilib bo'ldik. Endi biz tayyorgarlik qilish, to есть spektakldan oldin ozgina упражнениyalar qilib olamiz, keyin boshlaymiz. Hozir упражнениyalarni ham menimcha ko'rsataman. Chaqirib qolmasa. Hozir biz atrab qaytyapmiz. Gop etib kelyapti, kopcha bo'lib chiqasiz atrabizga. Hozir biz o'rtog'im uyiga ketyapmiz. Sipa degan. Bugun shanbami? Ota. Mana o'tgan kuni teatrim tugadiligi kommentariy qila olmadim sizlarga, ko'p gapira olmadim chunki sразу chaqirishdi. Shunga o'sha spektakl ham boshlangan, shunga ko'p gapira olmadim. Spektakl juda ham zo'r o'tdi deb o'ylayman, juda ham har xil o'tdi chunki 4 ta gruppa bo'lgandi и biz o'sha teatr tashkillattirgan odamlar Toshkentdan bo'ladi, O'zbekistondan bo'ladi. Kстати, да, kecha ham posolsiyada uni bashi gapirmadim. Kecha posolsiyada mustaqillik kuniga bayram uyushtirildi. O'tda tam o'zimizning Qoraqalpog'istondan raqqosalar keldi, qo'shiqchilar keldi и har xil как это ремесленниклар. Qanaqa deydi? Juda ham chiroyli o'tdi chunki o'zimizlarni o'zbeklar keldi, juda ham xursand bo'ldim. Baribir o'zini tilida gapirgan yaxshi bo'laman. Stop playing with them, ooh.
hozir o'qishim boshlangan и o'qishim boshlangandan keyin vlog uncha ko'p ololmayman. И mana hozir уже bir oydan oshdi hozir. Qanaqa ajoyib odamlar bor ekan. Shirillatib degan. Ishqilib o'qishim boshlandi и vlogimni hozir ko'p ololmayman. O'shanga mana hozir bu hafta vaqtim bor и bilmadim 7-vlogim qachon chiqadi, balki даже qishga ham chiqib qolishi mumkin 7-vlogim. Shunga oldindan uzr so'rayman. Kimdirlar bilaman ko'plar yozyapti qachon chiqadi. Mana shu vlogimni hozir ko'plar kutyapti. И keyingi vlogga xudo xolasa yana olaman. Iloji boricha vaqtimni topib, qachon qishda ham mancha bo'lmasa kerak, chunki ekzamenim boshlanadi и в общем harakat qilaman keyingi vlog olishga. Nimani gapirsam bo'ladi endi? Chiroyli bo'lib tushyapman-da shu yerda. Bir marta Instagramda anaqa qilgandim. Вопрос задавать qilgandim. Qanaqa savolinglar bor, чтобы men vlogga qo'shishim uchun. Или qanaqadir ideali vlogim uchun. O'zingiz haqingizni aytib bering, то есть biografiyasi aytib bering dedi. Meni otim Komila, ko'plar biladi, ismim Komila. Yaqindagina 21 ga to'ldim. Hozirgi damda universitetda o'qiyman. Ikkinchi kurs talabasi. Lekin bu yerda juda ham o'qish qiyinligiga bir ikkita darslar qolib ketdi, lekin xudo xolasa ularni ham ikkinchi kursda hammasini topshira olaman degan umiddaman. Keyin nima haqida yana aytsam bo'ladi? Oilada biz 5 ta qizmiz. Men eng kattasiman. Yoshim 21 da bo'lsa, kichkina mendan keyingi singlim 18 yosh, 19 yoshda. 19 yoshda, keyingisi 10 yoshdaman, 2009-yil bo'lsa 10 yoshda. Yana ikkita kichkina singlim bor, ular egzi, Samina bilan Farangiz, ular 5 yoshda. 5 yoshda. Otam, onam biz hozir Bruselda turamiz. Odamlar ishlari bo'yicha bu yerga kelganmiz. И nimani yana gapirib bersam bo'ladi bilmadim, shu fasnonni juda ham ko'p shaharda bo'lganman, chunki otamning ishlari shu bilan bog'liq. 10 yilcha oldin men o'zi bu yerda Bruselda yashagandim, 5 yil yashagandim. Bu yerda 3 yoshimdan 8 yoshimgacha Bruselda yashaganman. Bu yerda bog'cha, maktabda o'qiganman. Shunga ham fransuz tili menda yaxshi. Tez anaqa yoshligimdan bilaman bu tilni. Bu ona tilim desam bo'ladi. Chunki tilim chiqqan paytida shu tilni o'rganganman. Undan keyin O'zbekistonga qaytganmiz. 1 maktabda o'qiganman. 1 maktabga kelib salom. 1 maktabda o'qib 2 yilcha o'qiganman. 2-kurs sinfdan 3-sinfgacha, to есть 4-kursga endi o'tayotganimda ketib qolganmiz. Undan keyin Fransiyaga ketganman. Fransiyada necha yil bo'lganmiz? 4,5 yilcha yashaganman. Kollejda o'qiganman. Kollej lekin oddiy maktab, Fransiyada oddiy maktab hisoblanadi. Kollejda o'qiganimdan keyin litseyda o'qiganman. Litseyga kirganman. Litseyga kirganimdan keyin 1-kurs yarmida O'zbekistonga qaytib kelganmiz. O'zbekistonga qaytib kelganimdan keyin diplomatiya litseyga перевод qildirganman. Men u yerda hech qanaqa ekzamen topshirmaganman, просто перевод qildirganmiz. Chunki men o'sha boshqa Fransiyada litseyga kirib bo'lgandim. И u yerda juda ham yaxshi insonlarni uchratganman. Litseydan keyin universitetga topshirish yilim bo'lgan. Birinchi yili diplomatiyaga topshirganman, lekin afsuski yetarli ball bo'lmagan. Shu uchun bir yil keyin fotografiya qilganman. Fotografiya qilib o'sha tushayotgan puldan repetitorlarga pul berganman. O'sha bilan shu o'ylaymanda shu halol topganman-da, shu pulimni kirib ketdim. Keyin 2-yili O'zg'uniya universitetiga kirdim. Kirganimdan keyin nima bo'ldi? 1 yil o'qdim. Fransuz filologiyada o'qidim. Juda ham
zo'r. Ko'plar, например, fransuz tilida o'qitmaydi, mana deyishardi. Yo'q, juda ham zo'r o'qituvchilar bor. Ayniqsa Masharipov, G'ayrat aka salom. Juda ham zo'r o'qituvchi. Undan keyin 1 yil o'qiganimdan keyin ota-onamga уже ketib bo'lishgandi Brusselga. Ular men universitetga kirganimdan keyin ular ketib qolishdi, ammo uni universitetimni tashlab keta olmasdim, chunki o'zi ter to'kib kirganman, o'zim o'quvchiligim bilan kirganman. И как бы жалко bo'lardi-ku, просто так tashlab ketsam. O'shanga ota-onamga borishga, u yerda hamma informatsiya qanaqa kirish, nima o'qishlar bor, qanaqa fakultetga topshirsam bo'lib o'shani qarab ko'rishgan, qishga borganman, men ham gaplashib ko'rganman. Keyingi yili, to есть birinchi kursni bitirganimdan keyin Brusselga kelganman. Brusselda boshida 1 oy o'zi juda ham yuridическийda o'qish xohlardim. Просто meni orzuim edi yurist bo'lish, lekin peshanada yozilmagan ekan yurist bo'lish. O'shanga jurnalistikaga topshirdim. То есть перевод qildirib yubordim 1 oydan keyin. Bu yerda shunaqa возможность bor. Agarda yoqmasa, или же tushunmayotgan bo'lsanglar, darsni перевод qilib olishingiz mumkin-da boshqa fakultetga. Ko'p narsalar как бы menga to'g'ri kelganiga, ладно, всё, jurnalistika qilaman deganman. И даже kichkinaligimda esimda har doim magazinga kirsam, любой kirsam nuqul gazeta kolleksiya qilardim. O'zbekistonda вообще shunaqa ko'pligidan o'shaveradi. Nima bu makulatura deb keyin o'shanga mayli shu jurnalistikaga topshirdim. Yo'q, qarasam keyin menga yoqdi juda ham shu fakultet, darslar yoqdi. Ko'p narsa menga o'zimga yoqadigan narsalar, masalan, reklama qanaqa qilish, rasmlarni analizировать qilish, videolarni analizировать qilish, gapirish anaqasi, как это, gapirish sistemasi, o'sham qanaqa zaryadkasi anaqasi o'chib qoldi, pamyatga qolmadi. Ko'p gapirib yurganimdan. Endi stajировка qilmoqchiman. Xudo xolisa, bitta Vogue qilmoqchi edim. Jurnaliga stajga topshirmoqchi edim, lekin bu afsuski yo'q ekan. Shunga elga topshirmoqchiman. Просто el nimasi? Voy bo'lsin. Ko'chadan ko'rsangiz. Siz hozir nima rezidensiyadamisiz? Все. Хорошо. Хоп. Я позвоню. Хорошо, хоп. O'rtog'im telefon qilib qoldi. Hozir o'rtog'imga ketamiz unda.